Savol: O'qituvchilarning imtihon paytlarida pul olishlari tabiiy hol. Buning o'rniga biror narsa hadiya qilinsa yoki choyxonada ziyofat qilib bersa ham bo'ladimi? Savol qiziqki, aytayaptiki, imtihonlar yaqin qoldi. O'qituvchilar o'quvchilaridan pul olishi tabiiy hol. Tabiiy hol emas bu, notabiiy hol bu. Mutlaqo tabiiy emas bu. Endi pul bersa uncha yoqmayaptida, boshqa taklif bo'lyapti. O'quvchi borsa-yu domla so'ramay qo'yib bersa bahona. Buni endi minnatdorchiligini bir choyxonagami, osh-bosh qilib yoki boshqa tarafdanmi xursand qilib qo'ysa bo'ladimi? Pora degani o'zi, bizda pora deyiladi arab tilida rishvat, bir odamni mansabidan foydalanib o'sha foydalanganini o'rniga, ya'ni qaytarilmiga moddiy narsa rag'batlantirish berishni pora deyiladi. Hozir shunda ikkovida ham bor. Pul bersa ham baribir, choyxonaga borib xursand qilsa ham baribir. Shuning uchun taklif shuki, talaba yaxshi o'qisin, ustoz yaxshi o'qitsin, imtihonni haqqoniy olsin va bergan javobiga yarasha baho qo'ysin. Shunda o'qituvchi jamiyat unga ishonib topshirilgan vazifani sidqidildan bajargan bo'ladi. Va jamiyat unga bergan imtiyozdan foydalanayotganini oqlagan bo'ladi. Lekin u baho qo'yib berishi evaziga pul olaman desa, bu katta jinoyat. Gunoh, jinoyat, pora olganlik va unga va'da qilingan shar'iy demak nimalar hammasi bor. Berayotgan ham shu. Berayotgan ham shu. Shuning uchun bu narsadan butunlay demak uzoqda bo'lish kerak, bu narsani qilmaslik kerak. Hozir hamma yoqda bo'lib ketgan u deyish, bu unaqa bo'lmaydi. Unaqa bo'lmaydi. Bitta odam qilsin, bitta odam. Bitta odam bor ekan qilsin, ertaga ikkita bo'ladi. Endinga uchta bo'ladi, sekin-sekin bo'ladi.